الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم محترم أزيزدار قرآن مخلصدار الله نين بيتنك مهمان لر قدمي لرقى خسانات الله نين بيتنك تولدرگن مسجدن خور لرن تولدرگن ko'chalarni to'ldirgan azizlar, qadamlaringizga hasanot. Sizlarni bu yerga muhabbat yetaklab keldi. Bu yerga jannatga oshiqlik yetaklab keldi. Mana shu niyatlarimiz barchamizga muborak bo'lsin. Azizlar, inshaalloh bu oyda biz Alloh taolodan umidimiz bisyor. Onadan yangi tug'ilgandek maqom va martabani Alloh taolo barchalarimizga nasib aylasin. Bizni dushmanimiz kim? Aytinglar. Düşmanımız içimizde, özümüzde içimizde düşmanımız. O ham bolsa nafsımız. Ana oşa düşmanga galaba kazanmaktanız. İnşallah bir ay bu düşmanga karşı kuraş başkanımız. İnşallah biz galip bolacakmız. Peygamberimiz Aleyhisselam'dan merhamet boladı. Sarvar-ı kainattan sahabalar soruştu ya Resulallah. Eyyun nas afdal. Qaysi odam eng afzal odam deb so'rashganda payg'ambarimiz alayhissalom mu'minun mujahidun bi nafsihi. Nafsi bilan kurashayotgan mu'min eng afzal inson dedilar. Ana o'sha Rasululloh ta'rif bergan eng afzal insonlar siz bilan biz bo'lmoqdamiz. Bugun mana shu afzaliyat sari, mana shu mukammallik sari biz intilib boryapmiz. Hammamiz mana 18 kunki shaytonga qarshi kurash ochganmiz. Nafsimizga qarshi kurashmoqdamiz. Nafsimizni jilovini qo'lga olishga harakat qilmoqdamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ta'rif bergan eng afzal inson demak, nafsiga qarshi kurashuvchi mu'min deya Sarvari kainot marhamat qildilar. Mu'minlar bugun mana shu maqomda. Eng afzal bo'lish, eng mukammal inson bo'lish ruhan, jismonan, aqlan yuqori bir darajaga erishish imkoniyati, fursati inshaalloh bu imkoniyat o'tmoqda. Yana 12 kun inshaalloh oldimizda bu fursat turibdi. Alhamdulillah. Alloh taolo bizga mana shu Ramazonning qadrini biladigan, Ramazonning qadri ila qadr topgan, sharafi izzati oshadigan imkoniyatni Alloh taolo siz bilan bizga berdimi? Azizlar, bu Allohning marhamati, Allohning lutfi inoyati, buning uchun shukronalarimiz bo'lsin, hamdu sanolarimiz bo'lsin. Payg'ambarimiz alayhissalom Abu Zar Ghafori radhiyallohu anhu ga savol berdilar. Ataro kasratan mal huwa al-ghina, mol davlatni ko'pligini boylik deb bilasanmi? Na'am ya Rasululloh. Albatta, kimning mol davlati sarmoyasi ko'p bo'lsa, o odam boy odam dedilar. Rasul akram alayhissalom yana aytdilar: "Afatara khillatal mal huwa al-faqr?" Mol davlatni ozligini faqrlik, qashoqlik deb bilasanmi deganlarida, "Na'am ya Rasululloh." Kimning mol davlati sarmoyasi bo'lmasa, o odam faqir, qashoq odam dedilar. Shunda Rasul akram alayhissalom aytdilar: "Ey Abu Zar, innamal ghina huwa ghina al-qalb." وَإِنَّمَا الْفَقْرُ هُوَ فَقْرُ الْقَلْبِ. Ey Abu Zar, haqiqiy boylik qalbning boyligi, haqiqiy qashshoqlik ham qalbning qashshoqligi dedilar. Ana azizlar, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni boylikka bergan ta'riflariga quloq soling. Haqiqiy boylik qalbning boyligi, haqiqiy qashshoqlik ham qalbning qashshoqligi dedilar. Shukrlar bo'lsinki bizni qalbimiz boy. Bizni qalbimizda iymon bor, Allohga bo'lgan muhabbat bor, jannatga bo'lgan oshiqlik bor. Bu qalbda Rasulullohga bo'lgan muhabbat bor. Bu qalbda Qur'onga bo'lgan muxlislik bor. Mana shu qalb bizni bu yerga yetaklab keldi. Mana shu qalb bizni katta bir jamoa bo'lib shakllanishimizga imkon bergan mana shu qalb. Alloh taolodan so'raymiz, Parvardigor, o'zi nasib etgan bu boylik barchamizga bundan da ziyoda bo'lsin. Bundan chiqadiki, bizni ota-bobolarimiz juda badavlat insonlar bo'lishgan. To'g'ri, ular yupun kiyingan, loysuvoqli uylarda yashagan,
bo'yralarda kun ko'rgan. Lekin bugun Rasulullohning tarozisiga agar o'sha ajdodlarimizni solib ko'radigan bo'lsak, ular juda badavlat insonlar bo'lishganligini bugun anglab yetayapmiz. Odamlar bor, marmarlarning ichida yashayapti, lekin qalbi qashshoq. Marmarlarning ichida baxt yo'q. Lekin biz alhamdulillah, shukrlar bo'lsinki, mana shu boylik bizning boyligimiz ekanligini Sarvar-i Koinot bizga bildirmoqdalar. Muhtaram azizlar, sizlar Allohning g'aniy bandalarisiz. Sizlar jannatga oshiq zotlarsiz. Sizlar bashariyatning eng yaxshilarisiz. Chunki sajda qilmoq, Allohning kalomiga muxlis bo'lmoq, Allohning baytini to'ldirmoq, ibodat qilmoq, Allohning zotini poklamoq, bundan da katta sharaf bormi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Qaysi bir masjidda, qaysi bir manzili makonda Allohning zikri bo'lsa, Qur'onning tilovati bo'lsa, katta bir jamoa yig'ilsa, Allohning sayyor farishtalari ham shu jamoaning ustiga nozil bo'lar ekan, hozir bo'lishar ekan. Mana shu jamoa tarqagandan keyin Alloh taolo o'zi bilgan holda so'rar ekan: "Bandalarimni nima qilgan holda ko'rdinglar?" Farishtalar aytar ekanki: "Parvardigor, seni bandalaring baytingda jam bo'lib, zotingni poklab, nomingga hamdu sanolar yo'llashdi. Bandalarim o'zi meni ko'rganmikan? Yo'q, Parvardigor. Bandalaring seni ko'rmagan. Faqat seni qudratu alomatingdan, seni buyukligingni bilib, zotingga hamdu sanolar yo'llashmoqda. Bandalarim agar meni ko'rsalarchi der ekan Alloh taolo. Bandalaring agar seni ko'rganlarida faqat san etganingdek ular yashashgan bo'lardi. Bandalarim nimalarni so'rashdi? Bandalaring ko'p narsalarni so'rashdi, lekin eng ko'p so'rashgani: "Nas'alukal janna va na'uzu bika minan nar." Sendan Parvardigor jannatingdan joy so'rashdi. Bandalarim jannatni ko'rganmikan? Yo'q, Parvardigor. Bandalaring jannatingni ko'rmagan, jannatingni ular vasfini eshitgan xolos. Bandalarim agar jannatni ko'rsalarchi, bandalaring agar jannatingni ko'rganlarida faqat jannatiy amalni qilgan bo'lardilar. Bandalarim nimalardan panoh so'rashdi? Juda ko'p narsalardan so'rashdi, lekin eng ko'p so'rashgani do'zaxdan panoh so'rashdi. Va na'uzu bika minan nar. Do'zaxdan panoh so'raymiz deb panoh so'rashdi. Bandalarim do'zaxni ko'rganmikan? Yo'q, Parvardigor. Bandalaring do'zaxni ko'rmagan, faqat uning alami va shiddatini eshitgan xolos. Bandalarim agar do'zaxni ko'rganlaridachi? Bandalaring agar do'zaxni ko'rganlarida do'zaxiy amalni yaqiniga bormagan bo'lardilar. Shunda Alloh taolo aytar ekan, o'zining farishtalariga murojaat qilar ekan: "Inni ushhidukum anni qad ghafartu lahum." Men sizlarni shohid qilaman. Meni zotimni poklagan, jannatimdan joy so'ragan, do'zaxdan omonlik tilagan bandalarimni gunohlarini kechirdim, sizlar guvoh bo'linglar der ekan. Shunda farishtalar aytar ekanki: "Parvardigor, bu jamoani orasida har kim bor, o'zini ishi bilan yurganlar bor" deganda Alloh taolo aytar ekanki: "Qawmun la yashqa jalisuhum." Shu qavmga qo'shilib o'tirganlar ham baxtsizlik ko'rmagay. Inshaalloh biz mana shu maqomdamiz. Qarang, bu ko'chani to'ldirgan jamoani ko'ring. Bizga bu maqom, bu darajani Alloh berdi. Inshaalloh ustimizda bunga iymon keltiraylik. Mana shuncha farishta, bundan da bisyor farishtalar inshaalloh mujassam. Mana shu jamoa tarqagandan keyin Alloh va uning farishtalari o'rtasida inshaalloh shu savol-javob bo'lajak. Albatta, Alloh taolo o'zini farishtalariga mana shu javobini aytadi: "Sizlar guvoh bo'linglar, meni zotimni poklagan, jannatimdan joy so'ragan, do'zaxdan omonlik tilagan bandalarimni gunohlarini kechirdim" degan Allohning kalomi farishtalarga aytiladi. Inshaalloh shu maqomi martabaga Alloh taolo barchalarimizni mustahiq aylasin. Parvardigor barchalarimizni qadamlariga ajrlar bersin. Niyatlarimizdan afzalini bersin. Kelgusi yil yana shu damlarga yetmoqligimizni Alloh taolo nasib etsin.